Xitoyning smartfon ishlab chiqaruvchisi Xiaomi kompaniyasi seshanba kuni 1,153 milliard dollarlik aksiyalarini qayta sotib olish rejasini e'lon qildi. Shu orqali kompaniya arzonlab borayotgan qimmatbaho qog'ozlarni boshqarish strategiyasini o'zgartirmoqchi. Ushbu xabardan so'ng kompaniya aksiyalari deyarli 7% ga o'sdi, ammo sessiya yakuniga borib o'sish sur'ati 4,2% ni tashkil qildi. 2018-yilda Gonkongda ro'yxatga olingan Xiaomi aksiyalari 2019-yilda o'z qiymatining deyarli 1/3 qismini yo'qotdi va kompaniyaning hozirgi kundagi bozor bahosi birlamchi qiymatdan 2 baravar pastdir. Bunga qisman raqobatning kuchayishi ham sababdir.